Tillaboyev İbrohim Xalilulla o'g'li 2000-yilda Andijon viloyatining Andijon shahrida tug'ilgan. Tillaboyev İbrohim 2018-yilning may oylarida Turkiya davlatining Istanbul shahriga ishlash maqsadida borib, bu yerda xalqaro terroristik tashkilotining g'oyaviy yetakchilari ta'siriga tushgan. 2019-yilning iyul oyida Suriya davlatiga o'tib, bu joydagi Tavhid val Jihod katibasi jamoatiga qo'shilgan va jangovar tayyorgarlikdan o'tgan. Hozirda Suriyaning Idlib shahrida jangovar harakatlarda ishtirok etib kelayotganligi haqida tezkor ma'lumotlar olingan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Tillaboyev İbrohimga nisbatan 2022-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-1-moddasi 3-qismi hamda 244-2-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.